Assalomu alaykum hammaga, avvalambor muxlislarimizga, do'stlarimizga, qadrdonlarimizga. Instagramdagi mani profilimni kimdir vzlom qildi-da, vzlom qilgan odam hozir rasmlarimni o'chirib tashlab, boshqa odamlarning rasmini, xullas boshqa nom bilan nomini o'zgartirib olgan va yangi boshqa yana profil ochib mani nomimdan. Eski profilim vzlom bo'ldi, mana bunga podpisatsiya qilinglar deb yangitdan boshqani hammani qo'shyapti. O'shaning uchun aldanib qolmanglar. Hozircha men yo'qman Instagramda umuman. Bor profilimni ham uni ham fake nima qilishdi, o'g'irlashdi, vzlom qilishdi. O'shaning uchun do'sti ekan deb podpisatsiya qilib qo'ymanglar o'rtoqlar. Men hali akkaunt ochganim yo'q, yangi akkaunt.